Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Eng so'nggi o'zbek va jahon futboliga oid xabarlar aynan shu yerda bo'ladi. Videoga like bosing hamda o'z fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Qaytgancha, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Biz esa boshladik. Luka Modrich Real bo'yicha yakuniy qarorga keldi. Yoshi o'tib qolgan Luka Modrichning mavsum oxirida Real bilan shartnomasi yakunlanadi. AS nashrining ma'lum qilishicha, xorvatiyalik yulduz Madridni tark etishga shoshilmayapti. 38 yoshli Modrich yana 1 yil Qirollik klubi uchun to'p tepishni istamoqda. Luka Madrid klubiga 2012 yili Tottenhamdan ko'chib o'tgandi. Uning Realdagi faoliyati juda muvaffaqiyatli chiqdi. Modrich Real safida La Ligada 4-chi chempionlikka tayyorlanmoqda. Bundan tashqari playmaker 5 marotaba Yevropa Chempionlar Ligasi 4 martadan UEFA Super Kubogi va klublar o'rtasidagi jahon chempionati g'olibi bo'lgan, shuningdek oltin to'pni qo'lga kiritgan. Oq dog'lar bilan aziyat chekayotgan akalarimiz, opalarimiz uchun mana bunaqa pigmentli mahsulotlar. Oq dog'i imini vitiligo turiga qarshi bularda bir kurs lichenasi 3 ta tabletka bitta mazi bo'ladi. Sof savdo internet magaziniga murojaat qiling. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxoddan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahid deb yozib qo'yilgan, shu ichiga kirasizlar. Fayzullayev Yevropaga qachon ketishi aytildi. Rossiya futbolining eng taniqli murabbiylaridan biri Valeriy Nepomniachchi Sport Express nashriga bergan intervyusida Abbosbek Fayzullayev haqida ham gapirdi. 80 yoshli mutaxassis o'zbek futbolini yaxshi biladi. U 2006 yili Paxtakor va O'zbekiston milliy terma jamoasi bosh murabbiyi bo'lib ishlagan. Ahmad bilan o'yindan keyin ayrimlar Abbosbek Fayzullayev O'zbekiston yoshlar terma jamoasi ixtiyoriga tezroq borish uchun atayin diskvalifikatsiya ishlab oldi degan gap chiqardi. Yo'q, men bunga ishonmayman, u bunaqa o'yinchi emas. Agar o'sha vaziyatni esga olsak, Abbos to'pni yo'qotdi, raqibni quvib yetdi, to'pni olib qo'ymoqchi bo'ldi. Oxir-oqibat mana shunday holat kelib chiqdi, alamli. Abbos, men uni Rossiya Premier Ligasida joriy mavsumning kashfiyotlaridan biri deb hisoblayman. Haqiqiy topilma. Lekin o'yinda pasayish kuzatildi. Qo'shilaman. Ammo bu taqvim tig'izligi bilan bog'liq bo'lganda, har holda Osiyo Kubogida o'ynab keldi. Kelgandan keyin ma'lum vaqt o'tib, yana o'z darajasiga chiqib oldi. U yana qaysi jihatlarni kuchaytirish kerak? Menimcha, unda ortiqcha kamchiliklar yo'q. Hammasi joyida bo'lgan paytda u ko'zni quvontiradi. O'yin pasayishi Rossiya Premier Ligasida birinchi mavsumini o'tkazayotgan yosh o'yinchilar uchun normal holat. Ular hali o'zini to'liq boshqarishni bilmaydi. Tajribali futbolchi butun mavsum davomida o'z kuchini to'g'ri taqsimlashni yaxshi biladi. Fayzullayev Alan Zagoyevning yoshligini eslatib yubormayaptimi? Yo'q, ular o'yin uslubi bo'yicha ancha farq qiladi. Zagoyev ayyorlarning ayyori edi. Fayzullayev esa boshqacha tezlikda o'ynaydi. Abbos faoliyatini rivojlantirish uchun kattaroq imkoniyatga ega deb hisoblayman. Har holda menga shunday tuyuladi. O'ylashimcha, Alanga qaraganda Abbosbekning kelajagi yorqinroq. Fayzullayev yorqinroq porlaydi. U CSKA'da uzoq qoladimi? Keyingi mavsum davomida yoki oxirida transfer oynalaridan birida ketadi deb o'ylayman. Bu yigit professional darajada o'ynayotgani ko'rinib turibdi. Agentlari muayyan ishlarni amalga oshirib qo'ygan bo'lishi mumkin. Bunaqa futbolchilar RPLni bezaydi. Iqtidorli yigitlar Yevropaga ketib, zaxira o'rindig'ida o'tirib qolayotgani achinarli. Xorijda muntazam o'ynashning qat'iy variantini tanlash kerak bo'ladi. Bolt Mbappe bilan 100 metrga yugurish bo'yicha bellashmoqchi. Usain Bolt 100 metrga yugurishda Kylian Mbappe bilan raqobatlashmoqchi ekanligini aytdi. Yengil atletika bo'yicha 8 karra olimpiada chempionidan 100 metr masofada u bilan qaysi futbolchi bellasha olishi so'ralgan. Men Kylian Mbappe bilan raqobatlashmoqchiman va u menga qanchalik yaqinlasha olishini ko'rish mumkin. Bir kuni u 100 metrga yugurishi kerak va natijani ko'rishim kerak degan jahon rekordi sohibi Usain Bolt. Roma o'yini ochilib ketgan Shomurodovni orqaga qaytaradimi? Yaqinlashib kelayotgan yozgi transferlarning eng dolzarb mavzulardan biri Eldor Shomurodovning faoliyatini qaysi jamoada davom ettirishi bo'ladi. Ma'lumki, 28 yoshli hujumchi aslida Romaga tegishli. Uning rimliklar bilan 2026 yilning yozga qadar davom etadigan shartnomasi bor. Sardiniya klubida o'zbek legionerni yana 9 million yevro to'lab, to'liq o'z futbolchisiga aylantirish huquqi bor. Kaleri mutasaddilari birdaniga o'yini kuchaygan gollari va assistlari bilan jamoani xavfli hududdan uzoqlashtirishga katta hissa qo'shgan Eldor Shomurodovni o'z safida olib qolmoqchi. Xo'sh,
O'yinchiga egalik qiluvchi Romaning bu masalada pozitsiyasi qanday? Bu savolga Roma faoliyatini yoritib kelayotgan Il Romanista.it sayti eksperti Angelo Ciarletta javob izladi. Rim klubi Yevropa Chempionlar Ligasiga yo'llanma olish uchun kurashmoqda. Bu maqsadga erishish uchun A seriyada kuchli to'rtlikka kirish va yoki Yevropa Ligasida g'olib chiqish kerak. Roma milliy chempionatda 5-chi o'rinda bormoqda va hozircha kuchli beshlikka kira olgani yo'q. Lekin boralar Yevropa Ligasida yarim finalga chiqqan. Jamoani yaqinda qabul qilib olgan Daniele De Rossi o'ziga moslashib tabiiy. Birinchi navbatda Jose Mourinho olib kelgan o'yinchilar o'rniga boshqa ijrochilar olib kelinadi. Roma Shomurodovning umumiy 10 million yevrolik transferini Cagliari bilan o'tgan yoz kelishib bo'lgan. Biroq bir necha oy muqaddam bu transferni amalga oshirish ehtimoldan juda yiroq edi. Endi bu kelishuvni oxiriga yetkazish imkoni tug'ildi. Shomurodovning ko'rsatkichlari keskin o'sishi ortidan Cagliari ham musobaqa jadvalida yuqorilashga erishdi. Sal avval o'zbek legionerining Rimga qaytishi masalasi kun tartibiga qo'yilgan edi. Hozir esa sardiniyaliklar futbolchini o'z safida olib qolish harakatini boshladi. Cagliari sport direktori Nerio Banato Shomurodov uchun belgilangan 10 million yevrolik summani pasaytirishga urinmoqda. Biroq bu transfer o'xshamagan taqdirda ham Roma eldorini jamoada olib qolmaydi. Shomurodov yozgi transferlar vaqtida baribir o'ziga yangi ish joyi topishiga to'g'ri keladi.